Bu videolarni chiqarishimizdan maqsad shunaqa qiynalib yurgan odamlarimiz ko'p ekanda. Endi men qayerdan bilibman, haligi tanasi dard bo'lmasa, boshqa tana dard bilmasmiz degan shunaqa narsa bor. Ya'ni birovning tanasi qiynalib yurganini biz bilmas ekanmiz. Endi ko'p bilardim, endi ko'pchilik qiynalayotganda faqatgina hozir xolamiz, bitta xolamiz adashmasa ikkinchi kursga kelyaptilar. Ikkinchi kursdan? Ha, ikkinchi. Ha, sizni ko'rsatsam maylimi? Ha bo'ldi, ha bo'ladi. Kelgan paytida chip chiroyli turibsiz, zo'r turibsiz qolacha. Birinchi gal kelgan paytda xolamizni shunaqa ekanki, haligi mendaydi men aslida ukol dorilarga boshqa narsalarga juda ko'p qarshiligim yo'q. Odamlarning tuzalishga xohishim bor. Ya'ni odamlar tuzalish kerak. Bu opamiz kelgan paytda bilmas ekanmiz, endi bizda ko'rsatmaganda hamma joyda. Orqa tomonlarda o'tiradigan joylarim qolmay ketgan ekan. Shunchalik ukorda uravergandan keyin qotib ketib qolgan. Bu o'tgan yil gapirganman men, o'tgan darsimizda ham aytdimki, tana ukol dorilar qabul qilmay qoladi yaxshi. Ya'ni ukol qiladi, qotib qoladi. Ukol qiladi, qotib qoladi. Matta haligi qattiq bo'lib qolgandan keyin u haligi o'tirmoqchi bo'lsa joyiga botadi endi. O'tirgan joyiga ham botaveradi. Endi xolam ozib ketib qolgan. Shunaqa ozib quvvati yo'q edi, haligi gapirsa ham mana til og'zining ichiga yopishib qolavergan. Shunaqa daraja bo'lgan. Ha. Ana shunday narsalar bo'lgan. Bu necha yil bo'ldi shu qiynalganingizga? Bo'ldi bir 5 yillar bo'ldi. Ishonmaysiz, 5 yillar. Ya ishondim. Nimaga ishonmayman? Ovqatlarim bor-ku. Shashim. Mana shu. Ovqatlarim ichimda turmagan kunlar ham bo'ldi. Kun uzoq shitib ichim ketardi. Ich ketardi. Ha, ichim ketardi. Keyin kallam og'rirdi, ikki buyrag'im og'rirdi. Peshobga tinimsiz borardim. Men 4 ta qarang, 10 kun, men 20 kunda 4 tadan men yaxshi bo'ldim-da. 4 ta kasalligim yo'q. Aha. Endi men agar uchalarimda shunchalik qattiqni kelinim doktor bo'lgan mana holat qilolmayman degichi angishcha ham yo'q. Juda milladarman. Bo'sh joy yo'q. Yo'q, hozir men juda zo'rman. Ana yana keldisa yana kelaman. Millionlarga rahmat og'ajon. Massajistlardan buni qarang. Massajchilardan 1000 marta rahmat aytaman. 1000 marta rahmat aytaman. Oyoqlarim shunday og'ridi kelganimda qaytib shunday massaj olib ketarman makan, yaxshi bo'lib ketarman makan deb ishonib kelganman. Birinchi kursda. Toshkentlarga 3 martalab borganman. Ha, Toshkentga borganmiz. Ha? Toshkentga borganmiz. Toshkentlarga 3 marta shunday massaj olmaganman lekin. Men jamanlamayman, shunday massaj olmaganman. Ular ukol dori yozib berarmidi? Ukollar teshib bergan edi. Men Xudoga shukr 1000 marta kim yaxshi bo'lamansa kelaversin. Qarang, ana ukol dori bilan davolanganingiz natijasi yaxshi bo'ldimi? Bunisini endi siz men ukol dori ichganim yo'q, olganim yo'q. Shunday tabiiy men shunday dori bo'ldi. Ukol emas. Mana ukol dori olgansiz oldin. Shu ukol doridan yaxshi natija oldingizmi hozirmi? Hozir yaxshi natija oldim. Hozir men milladarman deyapman, yaxshi natija oldim bu yerga kelib. Yana kim bo'lsa kelsin. 5 yil davomida siz har yili davolangansiz. Har yili davolandim, oralarida davolandim ham. Bir oyda ham bir foyda ko'rganim yo'q. Mana lekin oyoqlarimning bezlari piyolada edi. O'zbekcha aytganim, qotib ketgan edi. Men hozir agar uncha bilinmaydi ham. Bilinmay qolgan hozir. Tuzalib ketib qoldi. Tuzalganman, haqiqat tuzalganman. 1000 marta. Men uyalardim. Bunday oldimda tursam, odamlar gapirsam, og'zimdan yomon hid kelardi. Men ular yo'q. Yo'qolib ketdi. Yo'q. Endi tish juvishdim boshqa. Odamning og'zidan hid kelish boshqa bo'ladi. Shunday ular. Men endi yaxshiman. Yana kelishim kerak, kelaman ham. Hali davolaymiz-da. Ha, shunday. Kim bo'lsa milladarman kelaversin, davo olaversin. Ha, Alloh xayr qilsin. Shunday. Ro'zaning o'rtasi bo'lsa ham kelyaptilar xolam. Nima? Yo'q, kelaman. Yaxshiman-da. Tuzalayin deb kelibdilar. Qarang, bitta narsa borda. Davolanish ahamiyatga ega emas. Ya'ni qancha davolanishingiz ahamiyatga ega emas. Qancha pul sarflashingiz ahamiyatga ega emas. To'g'ri davolanmasang, uning ishi bo'lmaydi, foyda bermaydi. Mana shu xolamimiz ham 5 yil davomida yiliga 2 marta davolanganman, 3 marta davolanganman. Qancha borganman? 3 martalab borganman. 3 marta borardingiz. 3 marta borganman. Toshkentga. Men shu Girija bo'yicha ham shunday borganman. Girija bu kishilar aytdi, Girija ko'rsiz dedi. Ha. Men 7-marta nimadan keyin aytdingiz, uni singil aytdi, sizda Girija yo'q endi dedi. Endi ichimdan nima qilganman-da endi. Juda xursandman-da. Umuman keyingizlar oyoqlaringiz yaxshi bo'lib qoldimi?
oyamam zo'r. Illa turib kelgan holimni siz bilasiz. Qanday holda Qanday kelgan? edi? Davlinim qanchada, ko'zlarim qip-qizil. 3 kunda yaxshi bo'ldim-da. O'zimdan o'zim xursand bo'lib yig'laganman-da. Ha, bo'ldi. Hozir yaxshiman. Bo'ldi. Yaxshiman. Yashin xola. Gapirishga men tilim jo'shib qolardi. Birov telefon qilmasa yaqin deb turardim. Men yaxshiman. Hozir gapiryapsizmi? Gapirishmayaptimi? Yo'q, yaxshiman. Hozir endi men roza pichani olib turibman. Ha. Demak, men bilsam xolam Roza aka o'zim gapirib beraman qolganini. Bitta narsa qilishimiz kerak, doimiy ravishda pulni har yerga sarflamasdan to'g'ri davolanish kerak. Ichkaridagi doktorni uyg'oting deyotganimiz maqsad shu bo'lgan bizda. Ya'ni hozir masalan xolamiz 5 yil davomida qiynalgan bo'lsa, hozir biz bir kurs davolaganmiz. 1 oy bo'ldi. Bir kurs. Bir kurs davolan. Bir kurs davolanganda orqada qotib qolgan narsalar ham ketib qolibdi, yurib ham ketib qolibdi, quvvatim. Bilimchi. Derdim. Nima dedin? Billarim amman agar bet chidab turam. Turolmasdingiz. Bir joyda o'tirolmasdingiz. Yo'q. Ya jonbosh bo'lardim, ya yurib ketardim mana shu. Hozir mana Xudoga shukr, hamma ishga qurbim yetadi. Qilalaman shu ishni. Zang'illab ish qilyapsiz. Tinimsiz. Ana. Lekin bichigina charchayapman. Aka, Har endi ro'za- baribir buyog'i ro'za, buyog'i baribir odamda organizm hali to'plam ana bo'lmaganman. Hoziroq charchayapman deydi. Ba'zi bitta odamlar aytadi, o'sha bitta kursda chopib ketib qolsam deydi-da. Xolam hali. Bunday bo'lmaydi. Hech qachon birinchi kursda hech ana bo'lib ketish mumkin emas, unday bo'lmaydi ham. Ha, lekin xolamniki super natija bo'lgan, zo'r natija bo'lgan, chunki 5 yildan beri kelayotgan kasallik bir kursda shuncha yo'qolib ketib qolishi pashlik. Bitta necham yo'qoldi. 4 ta. O'zi nechta? Qarang, buyragim bor-ku. Ha. Shitib turardim-da. Yomon. Belingizni ushlab turadingiz. Buyragim yo'q. Jig'ildanim, hatto bir ovqat yesam kuyib ketardi. Ol yo'q. Jig'il qaynash bormadi? Bor, shunday kuyar bor. Ich ketishim bor edi. Tilim jo'shib turardi. Hozir endi faqat kallamda bor lekin kallam. Endi boshqa davolaymi? Endi boshqa yozib Shu berdim. shunday. Rahmat millalarman rahmat. Xayr qilsin, Alloh xayr qilsin. Shunday desin. Shu narsani men aytmoqchi bo'layotgan narsani ichkaridagi doktorda uyg'otish qancha samaradorligini tushunish kerak. Ya'ni kim bo'lishidan qat'iy nazar, o'zingizmisiz, yaqiningizmisiz yoki bo'lmasa oila a'zongizmi, siz harakat qilishingiz kerak o'sha narsani qilishlikka. Ishonish kerak-da. Odam ishonish kerak. Ha. Har bir dori ichyapsizmi? Ben yetishib ishonyapman. Meni shu tuzatadi. Men baribir şeydan yaxshi bo'lib ketaman deyish kerak-da. O ana. Yaxshi bo'ldingizmi? Haqiqatan men baqalla jiribam ketsam. Yaxshiman, zo'rman. Shu narsani odam o'ziga o'zi qilishlik kerak. Ya'ni biz hozir darslar qo'yib borishga harakat qilyapmiz yoki bo'lmasa boshqa narsalarni qo'yishga harakat qilyapmiz. Nega odamlarning tibbiy madaniyatimiz oshishi kerak bizda. Ya'ni faqatgina ukol dori tuzatadi yoki bo'lmasa hali ko'p keraksiz narsani olganimni tuzalaman deb o'ylashdan ko'ra, ichimda doktorim bor, shuni uyg'otsam tuzalaman degan tushunchani kirishimiz kerak. Ishonish kerak. Endi har bitta oilada, har bir odam, har bitta oila a'zosi o'zining tanasiga o'zi javob berishga harakat qilish kerak. Ana shunda biz juda ko'p kasalliklarda bo'lishidan oldin qutulamiz. Ya'ni kasallikka qarshi kurashmaymiz endi. Biz kasallikning oldini olamiz. Endi yangi zamon kelyapti, yangi davr tibbiyoti kelyapti. Yangi davr tibbiyoti shunaqa narsaki, endi bu yoqda juda ko'pchilik narsalar pulli bo'lgandan keyin biz oldini olishga harakat qilishimiz kerak. Kasal davolab yurishimiz kerak emas. Kasalni qilib qo'yib turib, hamma kasalxonaga chopishimiz kerak emas. Endi biz oldini olishimiz kerak. Oldini olish uchun biz masalan hozir qilayotgan ishlarimiz oldini olishga yordam beradi. Yana bitta narsa, tanangizni qaytadan qurib berishga yordam beramiz. Tanangizni to'liq ishlatib berishga yordam beramiz. Biz hozir tanani tozalaymiz, qayta quramiz, to'liq ishlatishga yordam beramiz. Ana men shunaqa narsa qilib ichki shifokor uyg'otib beramiz. Ichkaridagi doktorimiz uyg'ongandan keyin mana xolamda ham hozir uyg'ongan qancha dori ichganingizdan ko'ra yaxshiroq ta'sir qiladi u. Nega? Organizm o'zini o'zi tiklaydi. Bugun ham Xudo xolasa bugun yoki ertaga soat 4 da yana dars qilamiz. Inshaalloh sizlar bilan jonli efirda dars qilib beraman. O'shanda tez mana shunaqa tez kasallanadigan odamlar nima uchun tez kasallanadi? Shu haqida gaplashamiz. Ko'pchilik odamlar aytadi, yillar davomida kasallikdan qutula olmaganman deb, lekin uni tez va oson qutulish yo'llarini sizlar bilan gaplashamiz. Salomat bo'lasizlar. Alloh taolo xayrli qilsin. Sizlar sog' bo'ling.